والسلام على خير خلقه محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته الحمد لله الذي بنعمه تتم الصالحات الله سبحانه وتعالى mana shu yerga bosib kelgan qadamlarimizga Alloh taolo har bittasiga ajr hasanatlar yozgan bo'lsin. Va Rasululloh sollallohu alayhi vasallam suhbatida Jannatul Firdavsda o'tirishimizni nasib qilsin. Amin. Payg'ambarlarning qissalarini davom etarkanmiz, mana bugun qissalarda eng ajibi va eng nodiri bo'lgan Yusuf alayhisalomning qissasini boshlaymiz. Bu qissani boshlashdan burun o'tgan suhbatimizdagi Lut alayhisalom va u kishining qavmi bo'lgan Sodom qavmini ustida sodir bo'lgan ba'zi ishlarni qisqa takrorlab qo'yadigan bo'lsak, toki keyingi mavzuga o'tib ketishimiz osonroq bo'lsin. Mana payg'ambarlarda Karim payg'ambarlardan bo'lgan Lut alayhissalom yer yuzida buzg'unchilikni cho'qqisiga chiqqan, yer yuzida yashagan xalqlarning eng rasvosi bo'lgan Sodom qavmiga payg'ambar bo'lib yuborilganini ko'rdik. Va bu qavm payg'ambarlarning tarixida, insoniyat tarixida eng fosiq, fisq-fujurga to'lgan küfür ve fahşike batganligini gördük. Onlardan burungi kavimler elbette kafirleri boyan, mumunları boyan, fasıkları boyan, lekin iflaslikde, razillikde bulardı tenge bomagan. Ve o kavim bana silardan burun hiç kim kımagan işini kılasılar mıydı? Lut aleyhisselam tülü ve Allah-u Teala bizge bayan kıladı ki, onlar ana şu ayarlarda koyup, erkelerden alaka kılıçlıydı, özlerge adat kıvayanlarıydı. Shuning uchun ana shu qissadan shunday xulosalar bordiki, bu ifloslik bilan shug'ullanayotgan ba'zi odamlar bo'lsa, yer yuzida bu bizning qonimizda, bizning genlarimizda, bizning yaralish tabiatimizda shunaqa bor degan paytda, na'udhu billoh Allohga ular tuhmat qilayotgan bo'ladi. Insonning tabiatidagi bor narsa, biz shunday bo'lib yaralgan bo'lsak, tabiatimiz shunaqa bo'lsa, bizda nima ayb degan paytda Allohdan qo'rqsinki, agar insonning tabiatida bu narsa bor bo'ladigan bo'lsa, Sodom qavmidan burungi qavmlar ham bu narsa bilan shug'ullangan bo'lishi kerak edi. Valaqad anzarahum batshatana fadamaru bin nuzur. Dar haqiqat Lut alayhissalom ularni bizni azobimizdan ogohlantirdi, ular ogohlantirishni yolg'on deb yuz o'girishdi. Qavm bu payg'ambarga itoat qilishdan bosh tortgandan keyin Alloh taolo tomonidan yuborilgan baloga ro'baro bo'lishdi. Mana Jabrol alayhissalom ana shu qishloqni ostiga qanotini bir uchini kirgizdi va ko'tardi osmonga. Ko'tardi. Shunday rivoyatlar kelyaptiki, qishloqda yashaydigan it va xo'rozlarni tong sahardagi qichqirgani yoki hurganligini osmon ahli farishtalar eshitdi. Va qishloq ahli esa osmon farishtalarini tasbihlarini eshitishdi. Ana shu joyda ularga Jabrol alayhissalom qisqirishligidan burun musavvomatan har bitta kofirda, har bitta fosiqda ismi yozilgan toshlar kelib boshiga yog'ildi. So'ngra bitta qisqirdi, hammasi to'kilgan tutdek bo'lib qoldi. Va avvalgi qavmlarga balo kelgan bo'lsa, Samud yoki Od qavmlariga o'xshash qavmlar yer yuzida bir vayron bo'lgan bo'lsa, yerdi ustida ularda asarlari qoldi. Shunday emasmi? Mana Samud ham gapirgan paytimizda Madinaning shimoliy g'arbida 380 km uzoqlikda ana shularda maskanlari qolgan. Ba'zi bir asoratlari, alomatlari qolgan. Ana shularni ko'rib ibratlanishligimiz uchun. Lekin bu qavmda asarlarini ham Alloh taolo yer yuzida qoldirmadiki, ana shu qishloqni Jabrol alayhissalom ko'targan holatda to'ntarib yerga tashladi. Toki bunaqa fisq, bunaqa fujur yerni ustida alomati ham qolmasin. Mana hammamiz bilamiz, hayvonlarga ana shu bir vabo kasalligi tegadigan bo'lsa, sibirskiy yazva deymizmi va boshqa kasallar. Ana shu kasalligi uchragan hayvonni o'ldirilib, kuydirilib, kuli 7-8 metr chuqur kavlab ko'mib ustidan turpoq to'tinlanadi, toki yerni betida qolmasin. Shunga o'xshamaydimi? Lekin shayton degan lain bor ekan, insonlarni vasvasa qilishlikda qiyomatgacha vasvasa qilishlikka Allohga va'da bergan ekan, ana shu qavm yo'q bo'lib ketgandan keyin ham mana ishni davom etkizgan boshqa haqlar bo'ldi. Mana hozirgi kunda ham dunyo miqyosida gapiradigan bo'lsak, ularning ham o'zlarining huquqlari bor. Shundaymi? Inson huquqlari va hokazo shunga o'xshagan chiroyli bir shiorlar bilan ba'zi o'lkalarda o'zlarining jamiyatlari bor. Ularda haqlari ham himoya qilingan,
lekin bizi islomimizda, Qur'onimizda bu narsa juda bir razil ish ekanligini Alloh taolo mana Lut alayhissalomning qissasini bayon qilib bizga buni ko'rsatgan bo'ldi. Halok bo'lganlarning ichida Lut alayhissalomda ayoli ham bor edi. Alloh taolo Qur'oni Karimda yuhrijul hayya minal mayyiti va yuhrijul mayyita minal hayy. Alloh tirikdan o'lidi chiqaradigan, o'likdan tirikni chiqaradigan zot deb o'zini sifatlaydi. Ya'ni yaxshi odamning bolasi albatta doim yaxshi bo'lavermas ekan. Yomon odamning bolasi ham doim albatta yaxshi yomon bo'lishi shart emas ekan. Alloh aytibdi, tirikdan o'likni chiqaraman deydi. Ya'ni tirik jonivorni o'ldirsangiz o'lik bo'ladi. Endi o'likdan tirikni chiqaraman deganda biz ko'raylik, ana shu tuxumni, o'lik narsa edi. Lekin tirik bo'lib chiqmayaptimi? Ana shu mang'izni olaylik, daraxtni mang'izini. Agar shuni yeb olsangiz yo'qolib ketadi, lekin ekib qo'ysangiz uni chiqmayaptimi? Ulamolar shunga yana bir ishora qilishar ekanki, Alloh o'likdan tirikni chiqaradi degan oyatda yaxshi odamning bolasi yomon ham bo'lib qolishi mumkin. Yomon odamning bolasi yaxshi bo'lib qolishi ham mumkin. U kimning qo'lida? Alloh taoloning qo'lida. Farzandlarimizga Allohni tanitib tarbiya beramiz, lekin yana qo'rqamiz, Parvardigor adashtirib qo'ymagin ularni. Otasi kofir edi Ibrohim alayhissalomda, bolasi payg'ambar bo'ldi. Otasi payg'ambar edi Nuh alayhissalomning o'g'lini, bolasi kofir bo'ldi. Qiyomat kunida Alloh taoloning huzurida hech kimga hech qanday bahona qolmas ekanki, meni otam yomon desa, bitta payg'ambar keltirilar ekan misol. Meni bolalarim yomon desa, yana bitta payg'ambar misol keltirilar ekan. Ayol kishiga meni erim zolimida, erim fosig'ida ibodat qilishlikka qo'ymas desa, Fir'avnning ayoli Osiyo onani misol qilinar ekan. Seni ering Fir'avnchalik zolimida. Bir odam xotinim yomon edi, xotinim menga yo'l bermas desa, mana shu ikkita payg'ambar keltirilar ekan. Lut alayhissalomda xotini nima edi? Kofir edi. Zaraballohu masalan lillazina kafaru imrata Nuh va imrata Lut kanata taxta abdayni min ibadina solihayn fa khonatahuma. Alloh kofir bo'lgan kimsalarga Nuh va Lut alayhissalomlarni xotinlarini misol qilib keltirdi. U ikkala ayol Allohda solih bandalarning ostida edi. Erlari payg'ambar edi, lekin xiyonat qilishdi. Bu xiyonat izzat nafs sharaf xiyonati emas. Bu aqida xiyonati. Payg'ambarlarda hayotida, payg'ambarlarda nasli nasabida sharaf ornomiz xiyonati bo'lishi mumkin emas. Alloh taolo bu narsadan saqlagan. To'g'ri, Lut alayhissalomning ayoli kofir edi. Qavmini fisq fujuriga Lut alayhissalomning sirlarini ochib aytib, ularga yordam beradi, lekin o'zi zino, fahsh bilan shug'ullanmagan edi. Payg'ambarlarning nasli bu narsadan pokiza hisoblanadi. Demak, eri payg'ambar bo'lsa ham, agar xotini ana shu payg'ambar bo'lgan erini e'tiqodi bo'lmas ekan, hech qanday asqatishlik bo'lmaydi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam qizi Fatimaga aytadi, "Qizim", deydi, "bitta xurmo bilan bo'lsa ham sadaqa qilib o'zingizni jahannamdan uzoqlashtirib oling. Chunki qiyomatda Muhammad qiz ekan deb qarab o'tilmaydi", dedi. Otamiz xor oladimi, opa-dadamiz ishon o'tganmi bo'ladi-yu bizda. Men palonchilardanman, to'kinchilardanman deb. Hatto Rasululloh farzandi aytayapti, "O'zingni o'zing saqlab ol", deyapti. "Men hech narsa qila olmayman u kunda", deyapti. Anbiyolar nasli fahshdan pok bo'ladi. Lut va Sodom qavmi o'rtasida bo'lgan ishlar mana Ibrohim alayhissalomni tirilik paytida yuz berdi deb aytdik. Ana endi bugungi qissaga o'tamiz. Bu Yusuf alayhissalom qissasi. Alloh taolo Qur'onda marhamat qiladi. Nahnu naqussu alayka ahsanal qasasi bima awhayna ilayka hadzal Qur'an va in kunta min qablihi laminal ghafilin. Bu qissada ikkita payg'ambar, Ishoq, Yaqub ibn Ishoq va Yusuf ibn Yaqub, Yusuf va Yaqub alayhissalomlarning qissasi haqida so'z ketadi. Qur'ondagi eng go'zal, eng shirin qissa mana shu desak xato qilgan bo'lmaymiz. Bu qissa bitta surada boshlanadi, shu surada tugaydi. Hech qaysi Qur'ondagi boshqa payg'ambarlarning qissalari bunaqa kelgan emas. Yusuf surasi Makki suralarda. Mana bilamiz, Qur'ondagi suralar ikkiga bo'linadi. Makki va Madaniy suralar. Makkada nozil bo'lgan suralarda asosan qo'rqituv, vay, nazir, xushxabar bo'lgan, iymon e'tiqodga dalolat qiluvchi bo'lgan oyatlar bilan to'lgan.
Payg'ambarimiz 13 yil Makkada yashagan bo'lsa, iymonga da'vat qilgan. Hukmlar tushgan emas deyarli. Endi Madinaga ko'chib borgandan keyin hayotni tartibga keltirishga bo'lgan hukmlar tushdi. Makki suralarda asosan qattiqlik, oxiratdan qo'rqitishlik degan mavzular bor. Lekin bu sura Makkada tushishligiga qaramasdan bunda o'quvchi uchun bir rohat bor, halovat bor, huzur bor. Nimaga bunaqa? Mana aytib, boshqa suralar, sochiq, boshqa payg'ambarlarning qissalari sochiq holatda kelgan. Mana masalan, ana shu Musa alayhissalomni gapiradigan bo'lsak, Qur'onda 73 ta o'rinda bo'lingan yus Musa alayhissalomning qissasi. Agar uni bir chekadan tafsir kitoblarida ko'p bo'lishiga qaramasdan, Musa alayhissalomning qissasini jamlab bir narsa tayyorlayman degan odam qiylanadi. Chunki 73 ta o'rinda kelgan. Qur'onda bir chekasidan oladigan bo'lsak, Baqara surasidan boshlanadigan bo'lsa, sigir voqeasidan boshlanadi. Alloh taolo sigir so'yishlikka buyurdi deydi. Sigir so'yishgacha chakanish bo'lganmi? Ular qani? 24 ta, 25 ta suradan yig'ish kerak bo'ladi 73 ta o'rindan. Bir sura keladi, 5 ta oyat Yunus alayhisalom haqida kelib turib, shart to'xtaydi-da Musa alayhisalomga o'tib ketadi. Shart to'xtaydi-da Shuayb alayhisalomga o'tib ketadi. Lekin bu sura bir boshlandi, uzilmadi. Nimaga bunday sura nozil bo'ldi? Rasululloh sollallohu alayhi vasallam Makkada odamlarni iymonga da'vat qilar ekan, Makka Qurayshidan kofirlardan juda ko'p aziyatlarni ko'rdi. Payg'ambarimizni ana shu Makkani aziyatidan to'sib turgan kishisi bu amakisi Abu Tolib edi. Yoshligida shu kishinikida katta bo'lgan, payg'ambarimizni yaxshi ko'rgan kishi, payg'ambarimizni Abu Tolibni yaxshi ko'rgan, lekin kofirligicha o'lib ketgan. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam ana shu Qurayshdan himoyachisi bo'lgan Abu Tolib vafot etgandan keyin suyangan, ishangan bitta odami vafot etgandan keyin 3 kundan keyin Hadija onamiz vafot qiladi. Ya'ni payg'ambarimizga tirek bo'lib turgan 2 ta odam 3 kun ichida vafot etadi. Ko'yni cho'kib, inson mahzun bo'lib turgan paytda uni ko'yini ko'taradigan bir ikki og'iz shirin gap gapiradigan birodari bo'lsa qanaqa bir yaxshi narsa. Qo'yinga o'tib ketadi bu kunlar ham. Sabr qiling deydigan bo'lsa, shu gapni eslatish kerak. Biladi sabr qilish kerakligini. Biladi o'tib ketishi, lekin shu gapni kimdir aytish kerak. Endi agar shu taskin berayotgan odam so'zga usta odam bo'lsa qana bo'ladi taskini. Agar bu taskin berayotgan odam sizga haqiqatan yaxshilikni ravo ko'rib, so'zga usta bo'lib, Allohning ilmidan xabardor bo'lib turib taskin bersa qanaqa taskin bo'ladi bu? Payg'ambarimizga bu sura taskin bo'lib tushdi. Alloh taolo payg'ambarimizni ko'yni cho'kib turgan paytda ko'ynini yuchashlik uchun, ko'ynini ko'tarishlik uchun dori qilib tushirdi bu surani. Uchunchun Makkada tushgan suralardan Yusuf surasini farqi shunda. Ato rahmohulloh aytadi, mahzun, bir qalbida g'ami bor odam Yusuf surasini o'qir ekan, albatta bir huzurni, rohatni topadi bundan. Bu sura biz hali kirishganimiz yo'q suraga. Biz bu surani boshqa suradan farqi, fazilati narx haqida gaplashyapmiz. Ya'ni eshitishlikdan burun nimaligini tushunib olaylik, toki mazasini yaxshiroq tushunaylik. Toki uyqusiramay o'tiraylik akalar. Hud surasidan keyin nozil bo'lgan. Hud surasida asosan mana Samud, Lut, Hud ana shu qavmlarni hikoyalari keladi. Va bizga ma'lumki, Nuh alayhissalom deyan, Hud alayhissalom, Solih alayhissalomlar deyan qavmlari vayron bo'lgan. Bir qavm keldi, payg'ambar yuborildi, iymon keltirmadi, vayron qildi. Payg'ambar keldi, qavm kofir bo'ldi, vayron bo'ldi. Ana shundan keyin tushgan sura Yusuf surasi qalbga taskin beradigan, qalbga huzur bag'ishlaydigan sura bo'ldi. Payg'ambarimizning himoyachisi Abu Tolib vafot etdi, orqasidan Hadija onamiz vafot etdi. Hadija onamiz haqida Rasululloh sollallohu alayhi vasallam umrini oxirigacha yaxshi so'zlarni so'zlagan. Hadislarda keladi, Rasululloh sollallohu alayhi vasallam marhamat qilganlar, kamola minar rijali kathir va lam yakmul minan nisa'i illa arba. Erkaklardan juda ko'p deydi, kamolatlik darajasiga, komillik darajasiga yetdi. Ya'ni Allohga rozi yetishdi dunyoda o'zida. Payg'ambarlar, nabiylar, siddiqlar, shahidlar, avliyolar juda ko'p bo'ldi erkaklardan, lekin ayollardan faqat 4 tasi kamolat darajasiga yetishdi deydi. Ulardan
Osiyo binti Firavun, zavjati Firavun. Firavunning ayoli Osiyo. Va Maryam binti Imron, Imronning qizi Maryam, Iso alayhissalomning onasi. Va Hadija binti Huvaylid va Fatima binti Muhammad. Mana shu to'rtta ayol mukammal, komil ayol bo'ldi deyildi. Ana shu Hadija onamiz vafot etgandan keyin payg'ambarimiz har kuni bir eslab qo'yardi yaxshilik bilan. Hattoki mana Oyisha onamiz Abu Bakrning qizi payg'ambarimiz ayollari Rasulullohni deydi, xotinlarining ichidan faqat Hadijaga rashq qilardim deydi. Kunlarda birda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam Hadija undoq edi, Hadija bundoq edi deb zikr qilgan paytda Oyisha onamiz achchig'i kelib ketib, "Ha nima endi? Bir qari kampir edi-da. Ha Alloh sizga undan yaxshirog'ini berdi" deganda Rasululloh bu so'zidan qattiq bir achchiqlanib, yuzlari qizarib ketdi-ki, "Yo'q" dedi. "Allohga qasam, hargiz undan yaxshisini bermadi. Odamlar menga kofir bo'lganda birinchi o'rinda iymon keltirdi. Odamlar mendan o'zini mahrum qilganda moli bilan himoya qildi va Alloh faqat Hadijadan farzandlarni menga berdi" dedi. Mana shu yaxshi ko'rgan ikkita odamidan ayrilib payg'ambarimizni ko'ni cho'kib turgan paytda Alloh taolo Yusuf surasini nozil qildi. Va mana shu yil Amul Huzn, qayg'u yili deb nomlandi. Ya'ni bu sura nozil bo'lib, go'yoki Alloh taolo xafa bo'lmang, albatta g'am qayg'udan keyin yengillik keladi degandek edi. Fa inna ma'al usri yusra. Albatta bitta qiyinchilikda yonida ko'p yengilchiliklar bo'ladi. Bu surada ibrat, dars va mavizalar karvoni keldi. Bu ayetlik boshqa qissalar sochilib kelgan, lekin bu sura butun keldi. Imom Qutubiydan Alloh taolo Qur'onda bu qissalarni daraja-madaraja go'zal suratda birin-ketinlik bilan nozil qildi. Masalan, Ibrohim alayhissalomning qissasiga murojaat qiladigan bo'lsak, "Fama labisa anja bi ijlin hanif" ya'ni uzoq turmadida semiz sigirni keltirdi. Boshqa surada faroga ila ahlihi faja'a bi ijlin samin. Oilasini oldiga chiqib ketdi-da semiz buzoqni olib keldi. Ya'ni ikkita oyat yig'sak, demak, Ibrohim alayhissalom semiz va pishirilgan buzoqni olib kelib mehmonlarga qo'yilganligi ma'lum bo'ladi. Ya'ni yig'ish kerak buni. Mehnat qilish kerak, u yerini qarash kerak, bu yerini qarash kerak. Lekin Yusuf alayhissalom surasini o'qisak, birodarlar, unaqa mashaqqat yo'q. Bir chekadan ketadi bir hikoyadek. Imom Qurtubi aytadi, Yusuf alayhissalom qissasi Yusuf surasidan boshqa o'rinda kelmadi. Bilinmadi. Muxoliflar, ya'ni Qur'onni Allohning kitobi emas deyotgan muxoliflarga bir hujjat bo'ldiki, agar qo'lingizdan kelsa, uzuq-uzuq qissalarni keltiringlar, Qur'onnikida qolib olsin. Ya unga yaramasanglar, biz butun bitta sura ham keltiringlar, hikoya keltiringlar, Qur'onda qolib olsin. Bu Alloh taoloning chaqiruvi qiyomatgacha yashaydigan nafaqat insonlarga, balki jinlarga ham xitob bo'ldi. Alloh taolo mana Qur'onda "Qul la in ijtama'atil insu wal jinnu ala an ya'tu bimisli hadzal Qur'an la ya'tuna bimisli ma walau kana ba'dhum li ba'dhin zahira." Ayting, agar insonlar ham jinlar ham jamlansa, mana shu Qur'onga o'xshagan narsani birga keltiramiz deb, bir-birimizga yordam berib turib Qur'onga o'xshagan narsani keltiramiz desa ham, aytingki, ular hech qachon bu narsaga qodir bo'lmaydi. Bu chaqiruv, bu vizif qiyomatgacha turadi. 10 ta sura degan Alloh. Yaramaganda bitta sura degan. Bitta oyatni ham keltira olmaydi insonlar. Chunki bu Robbil Azizza va Jalla kalimalari hisoblanadi. Xo'p, qissani boshlaymiz endi. Qissani boshidan boshlaymiz. Eng go'zal qissani boshlaymiz. Alloh taolo boshlagandek boshlaymiz. Astagfirullah billah alif lam ra tilka ayatul kitabil mubin inna anzalnahu qur'anan arabiyyan la'allakum taqilun nahnu naqussu alayka ahsanal qasas alif lam ra bu ochiq kitobning oyatlaridir. Albatta biz Qur'onni ochiq arab tilida tushirdik shoyat aql yurgizishliklar uchun. Qur'onni arab tili haqida, arab tilida nozil bo'lganligi haqida 7 ta oyat keladi. Ya'ni arab tilini boshqa tillardan ustunligi ham shunda. Avvalambor Qur'onning tili, jannatiylarning tili bu. Til o'rganishga agar rag'batimiz bo'lsa, Qur'on tilini o'rganaylik, arab tilini. Chunki Alloh taolo arab tilida tushirdi Qur'onni. Jabroil alayhissalom arab tilida yetkazib berdi. Payg'ambarimiz arab tilida o'qib berdi. Jannatga kirganlarning tili ham arab tili bo'ladi.
Biz sizga bu qissalarning ichidan eng go'zalini so'zlab beramiz. Qissa degan so'z qasos degani bir xabarning orqasidan boshqa xabarga kelishligi. Mana Muso alayhisolamda onasi ana shu sevatga solib suvga oqizib olgan paytda vaqolatli uqtihi qussi deydi. Onasi qiziga aytadi, ya'ni kuzatib borgin deydi, orqasidan borib qarab ketgin deydi. Ya'ni bitta xabarning orqasidan ikkinchi xabarning kelishi qissa deydi. Nahnu naqussu alayka ahsanal qasasi bima awhayna ilayka hadzal qur'an va in kunta min qablihi la minal ghafilin. Biz sizga qissalarning eng go'zalini so'zlab beramiz. Mana shu Qur'onda vaholanki siz bu narsalardan g'ofil edingiz. G'ofil degan sifat mana shu qissadan bexabar edingiz deyapti Alloh taolo. Allohning zikridan g'ofil emas bu yerda. Siz mana shu qissadan g'ofil edingiz. إذ قال يوسف لأبيه يا أبتي إني رأيت أحد عشر كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين. وقتی که یوسف otasiga aytdi, otajon, men 11 ta yulduz, oy va quyoshni menga sajda qilayotganini tushimda ko'rdim. قال يا بني لا تقصص رؤياك على إخوتك فيكيدوا لك كيدا إن الشيطان للإنسان عدو مبين. Bu tushingizni akalaringizga aytmang, sizga bir hila makr qilib yomonlik qilib qo'ymasin, chunki insonga albatta shayton ochiq dushmandir. Ru'ya degan so'z bu insonni tushida ko'radigan narsasi. Endi ru'ya bo'lib turib qisqa to bilan tasniya bilan keladigan bo'lsa, toy tanis bilan keladigan bo'lsa, kishi uyg'onligida ko'radigan narsasi. Bu yerda ru'ya deb turib tushingizda deyilyapti. O'ngida ko'rgani yo'q. Demak, Yusuf alayhisalom tushida ko'rgan edi 11 ta yulduzni, oy va quyoshni unga sajda qilganini. Yaqub alayhisalom tushlarda ta'birini bilmasdi, xuddi biz siz bilan bilmagandek. Tushlar haqida nima deymiz? Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning hadislarida keladi, yaxshi tushdi, yaxshi odamlarga aytinglar, yomon tushdi, birovga aytmay qo'yinglar deydi. Ya'ni tushdi, yaxshisi bo'lsa aytinglar, yomonni aytmaslikka buyurilganmiz biz. Tushlarda ta'birini biladigan Yusuf alayhisalom edi. Undan keyin boshqa hech kimga berilgan emas bu ilm. O'shuning uchun bitta odam kitob ochib o'tirib, tushlarda ta'bir qiladigan hunarga ega bo'lgan bo'lsa, bu odamda jicha rost ko'rmasligida shubha qilmasak bo'laveradi. Yusuf alayhissalomda 11 ta ukasi bor edi. Binyamin o'zini bitta onadan tug'ilgan ukasi edi. 6 tasi boshqa ukadan va 4 tasi Yaqub alayhissalomning 2 ta cho'risidan farzandlari edi. Ya'ni 11 ta ukasi bor edi. Yaqub alayhissalom farzandlarining ichidan Yusufni boshqalardan ko'ra ko'proq yaxshi ko'rardi. Va akalariga bu narsa yoqmasdi. Binyaminni ham yomon ko'rishadi-yu, lekin yosh kichkinaroq bo'lganligi uchun Yusufni yomon ko'rganda yomon ko'rishmas edi. O'zi bir odamda bir nechta ayoli bo'lsa, yoki bir nechta farzandi bo'lsa, bittasini boshqalardan ko'proq yaxshi ko'rishligi ayb emas. Ayb nima? Buni bildirib qo'yishlik. Albatta, 4 ta bolangiz bor, 5 ta bolangiz bor, bittasini ko'proq yaxshi ko'rasiz. Bu haliga qalbda bu boshqaramiz bu narsani. Bittani ko'proq yaxshi ko'rishingiz haq, lekin buni bildirmaslik kerakki, to boshqa farzandlar o'rtasida bir-biriga nisbatan adovat degan hissi uyg'otib qo'ymasin. Lekin Yaqub alayhissalom bu narsani oshkor qilar edi. Ya'ni bir soat ham yonidan ketishligini xolamasdi Yusuf alayhissalom. Va kazalika yajtabika robbuka va yuallimuka min ta'vilil ahadis. Yaqub alayhissalom mana shu tushdi ta'birni aytib davom etkizadiki, Alloh sizni dedi. Tanlab olar ekan dedi. Akalaringiz ichidan, butun yer yuzida yashayotgan hozirgi davrdagi odamlarning hammasi ichidan tanlab oladi, sizga tushlar ta'birini o'rgatadi. Va otalaringiz Ibrohim Ishoqqa bergan ne'matini, otangizga bergan payg'ambarlik ne'matini sizga to'liq qilib beradi. Ya'ni tushlarda ta'birini o'rgatadi. Bu qissada Alloh taolo yahudlarga javob berdi. Yahudlarda Yusuf alayhissalom haqidagi qissalar bor edi. Lekin to'liq emas edi. Chola bo'lsa ham orasiga ko'p inhiroflar, o'zgarishlar kirgizish o'rgan edi. Va Rasululloh sollallohu alayhi vasallamdan kelib Yusuf alayhissalomning qissasini yahudlar so'raganda Alloh taolo mana shu surani javob qilib tushirdi. Laqad kana fi Yusuf va ikhwatihi ayatun lis-sa'ilin. Yusuf va akalarining qissasida so'rovchilar uchun belgilar, javoblar bor. إذ قالوا لا يوسف أخوه أحب إلى أبينا منا ونحن أصبا إن أبانا لفي ضلال مبين. Aki ukalar toplanib aytishdiki, Yusuf bizdan ko'ra otamizga mahbubroq.
Vaholanki biz usbamiz. Usba 10 tadan oshiroq jamoat arab tilida usba deyiladi. Va otamiz ochiq zalolatda dedi. Otasi kim edi? Kim edi kishi? Payg'ambar bo'lgan otasiga zalolatni nisbatlashyapti. Ya'ni inson o'zini haq deb bilgandan keyin ro'parasida turgan odam nima bo'lishi kerak albatta? Nohaq bo'lishi kerak. Uqtul va Yusuf. Yusufni o'ldiringlar deshti. O'ldiring Yusufni dedi. Yana qarang, ota bitta balasini ko'proq yaxshi ko'rishini bildirib qo'yishligi akani ukani o'ldirishigacha fikrga olib boryapti. Shuning uchun farzandlarga bo'lgan muomalada bittani boshqalardan oshib ko'rib bo'lmaydi. Odamlarga ko'rsatib. Shunda ana shu akulkalarning kattasidan bo'lgan Yahuda aytdiki, "Yo'q, o'ldirmanglar. O'ldirish dedi katta gunoh dedi. Avitrohuhu ardon. Yaxshisi dedi, adashtirib chiqarib yuboraylik yerimizdan. So'ngra yaxlu lakum vajhu abikum va takunu min ba'dihi qauman solihin. Mana chiroyli bir ma'nolar bor. Chiqarib yuboraylar Yusufni. Yusuf yo'q bo'lgandan keyin otalarning yuzi sizlarga buriladi, sizlarni ham yaxshi ko'radi. Keyin tavba qilib olasizlar. Ya'ni kishi avval gunoh qilishni niyat qilib turib, orqasidan tavba qilib olaman deyapti. Ya'ni qilib qo'yib turib, bilib bilmasdan majbur bo'lib qilib qo'yib qilingan tavba boshqa, lekin mo'jizalarni olmoq qilib olay, bir risk qilib olay shuni. Keyin tavba qilib olaman. Shu kishining tavbasi qabul bo'ladimi desa, ulamolar aytadi, tavba eshigi har doim ochiq deyishadi. Shoshilmay turaylik xulosaga. Lekin musibat nimada? Musibat ana shu tavba qilishlikka ulgurmikinsan degan savol turadi. Ikkita uka Banu Isroildan rivoyatlarda keladi. Uka taqvodor, ibodatxon, aka deylik, ana shu maishatga berilib ketgan fosiq, necha yil akasini da'vat qildi. Unamay yurib, Alloh bir kun qalbiga soldi-da, bo'ldi, ukam oldiga borib men ham ibodat qilay, tavba tazarrur qilay, qarib qoplandi, Alloh tomonga qarab bitta qadam bosdi. Narigi uka shuncha yil ibodat qildim, ancha oldi kayf qilmaganim, keyin bir kayf qilay dedi, bu yoqqa qarab chiqdi. Alloh ikkalasining jonini oldi. Kim qayoqqa ketdi? Sizlardan bir kishi dedi Rasululloh, bir umr jannat amalini qilib yuradi, jannat bilan o'rtasida bir ziro qoladi dedi. Ana shu bir ziroda bitta gunoh qilgan paytda Alloh jonini oladi, jahannamga ketadi dedi. Sizlardan bir kishi bir umr jahannam ishini qilib yuradi, u bilan jahannam o'rtasida bir ziro qoladi. Bugun tavba qilay, bugundan bomdod o'qiyman deb tavolat qilib chiqadi, gummati mashinaga urib yuboradi. Qayerga ketdi u? Ya'ni shularni xom sanab bo'lmaydi. Innamal amru bil xavotin. Ishlar oxiriga qarab o'lchanadi. Bu yerda o'tirganlar hech qaysimiz g'ururlanmaylik, chunki ketayotgan soatimiz inobatga olinadi. Mana Yusuf alayhissalomning hissasini keyin safar tugatarmiz. Oxirida shuncha imtihon, shuncha balolardan muvaffaqiyatli chiqib, shuncha mashaqqatga sabr qilib zo'r bo'lib chiqib turib ham oxirida Parvardigor oxirimi yaxshi qiyin deb so'raydi. Shuncha ishni dondirib qo'ygandan keyin ham. Ya'ni bu hayotda qilayotgan ishimiz bizni g'ururlantirib qo'ymasin. Bu o'qiyotgan namozimiz, bu ko'zimizni tiyayotganimiz, bu Qur'onimiz chunki oxiriga qaraladi. Demak, ulamolar aytadi, tavba eshiklari doim ochiq. Alloh taolo kunduzi osiy bo'lganlarga gunohlarni kechirish uchun tunda qo'lini uzatib turadi. Tunda gunoh qilganlarga kunduzi qo'lini uzatib turadi. Alloh kechiradi, faqat savol turadi. Ulg'iysanmi? Ulg'iysanmi? Demak, keyin tavba qilsa bo'lar ekan degan xomtama bizni qalbimizdan o'tib qolmasin. Ulg'imay qolishimiz bor. Valquhu fi g'oyabatil jubbi yaltaqitu ba'du sayyara in kuntum fa'ilin. Agar undan qutulmoqchi bo'lsanglar deyishdi bir-biriga. Karvonlarda yo'lida aytib olgan bitta quduqqa tashlavoringlar, o'sha karvonlar olib ketib qoladida, yurtlardan chiqib ketadi. Mana shu ishni qas qilishdi va otalarining oldiga kelishdi. Qalu ya abana ma laka la ta'manna ala Yusuf va inna lahu lanasihun. Arsilhu ma'ana ghadan yarta va yal'ab va inna lahu lahafizun. Ey ota deyishdi, nimaga Yusufni bizga ishonmaysiz? Biz yomonlik ro'va ko'rmaymiz u. Biz bilan tek qo'yvoring, chiqib o'ynab, yayrab keladi. Kalimatu roq. Yarta degani yeb ichishda ziyodalik degani. Maza qilib davomli keladi dedi. Yaqub alayhissalom qo'yvormasligini ikkita sababini aytib aytadiki, istaudibilla qala inni la yahzununi an tadhahu bihi wa akhafu an ya'kulahu dhib wa antum an ghafilun. Birinchidan oldimdan ketishi meni xafa qilib qo'yadi. Shuning uchun
Ikkinchidan, sizlar o'yin bilan ovora bo'lib kelsanglar, sizlar boradigan joyda bo'rilar bor. Bo'ri balamni yeb ketishidan qo'rqaman dedi. Ular aytishdiki, qolola in akalahu zib va nahnu usba inna idan la khosirun. Agar shu 10 tana oshiq odam bo'lib turib, bitta ukamizni bo'riga oldirib olsak, haqiqatan bir ziyonkorlardan bo'lamiz u. Xullas, talabida turib olishdi. Unashiga qo'ymasdan, unamasligiga qo'ymasdan olib ketishdi. Ana shu Yaqub alayhissalomning ko'zidan uzoqlashishligi bilan so'kishdi, urushni boshlaydi. Chunki unga bo'lgan nafrat, adovat qattiq edi. O'ldirishni niyat qilishuvdi. Uni oldida so'kish yoki urushlik hech narsa emas. Ana shu qas qilingan quduqqa olib borildi va quduqqa tushirishdi. G'oyabati jub. Bu kishi tushganda ko'rinmay qolishlik darajadagi chuqurlik. Yusuf alayhissalom ikki osib turib quduqqa tushirishdi. Quduqni ichida tosh bo'lar edi. Odamni tushirishgan paytda ana shu toshni bosib turib suv olib chiqarar tebaga. Ana shu toshga o'tkazib qo'ydi Alloh taolo. Ana shu tosh chiqarib qo'ydi. Agar suv quduqda ko'p bo'ladigan bo'lsa, suvga tushar edi. Lekin Alloh taolo suvni ham ozaytirib qo'ydi. Hali keladi bu Alloh taoloning ko'rsatgan mehribonliklari. Eslab qolaylik shu yerdan. Va wahayna ilayhi latunabbi'annahum bi'amrihim hada wa hum la yash'urun. Hali quduqdan chiqasiz. Akalaringizga hali bu so'zni xabarini ham yetkazasiz. Lekin ular sezmaydi degan xotirjamlikni Alloh taolo tushirdi. Shunda yoshi 12 da bo'ladi. Yusuf alayhissalom. Waja'u abahum 'isha'an yabkun. Qalu ya abana inna dhahabna nastabiqu wa tarakna Yusufa 'inda mata'ina fa akalahu dhi'b. Wa ma anta bimu'minin lana walau kunna sadiqin. Subhanalloh. Gapirayotgan gapidan o'zi yolg'onchiligini aytib turishibdi. Xudo mahalda kech bo'lganda yig'lab kelishdi otasini oldiga. Yig'i bilan shu narsa hal qilinmaydi, mutahamlik bilan. Tarixda eng odil qozilardan bo'lgan Shurayxni oldida bir ayol bilan bir erkak kishi bir masalani kelisha olmay kelishadi qozining oldiga. Shunda ayol qattiq yig'laydi. Qattiq yig'lagan paytda ana shu joyda turgan amosh aytadiki, "Ey qozi" dedi. "Bu yerda" dedi, "mana ayol kishi haqqi o'xshaydi" dedi. "Qarang, qanaqa kuyib kishi yig'layapti" dedi. Hisa Shurayx aytadiki, "Yusufni akalari ham otasini oldiga kelgan paytda yig'lab kelishgan edi. Yig'i bilan hukm qilinmasin, adolat bilan hukm qilinsin. Agar yig'i bilan, mutahamlik bilan hal bo'lib ketadigan bo'lsa, haliga usta odamlar, san'atkor odamlar, haq bo'lib ketaveradi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytganlar, ikkita odamni muammo bilan kelsanglar, biringlar ikkinchilardan so'zga usta bo'lsanglar, nariga odam haq bo'lib turib, bu chiroyli bayon qilganligi uchun men insonman men ham. Bunga hukm qilib bermang, Allohdan qo'rqinglar, haqni gapiringlar degan. Demak, hukm bu qo'shningizni, bu de monarigi mahalla dedi. Bu qo'shni talab olinmaydi. Ota deyishdi, biz bir-birimiz bilan yugurib musobaqa o'ynab ketib qolibmiz. Yusufni o'zi matolarimiz oldida qoldiribmiz, bo'ri yeb ketibdi. Endi biz rost gapirsak ham ishonmaysizlar bizga deyishyapti. So'zga qaranglar. Wa ma anta bi mu'minin lana wa law kunna sodiqin. Rost gapirsak ham ishonmaysizlar baribir deyishyapti. Ya'ni nima degani bu? Biz hozir yolg'on gapiryapmiz degani. Wa ja'u ala qamisihi bidamin kadib. Ana shu ko'ylagini qonga bo'lib olib kelishdi. Ibn Abbos aytadi, bir qo'zini so'yib qoniga Yusuf alayhissalomda ko'ylagini belashadi. Va ko'ynagini ko'rsatgan paytda hujjat qilib, Yaqub alayhissalom aytadiki, bu bo'ri nihoyatda bir mehribon ekanmi? Bolamni yeyishga yetdi-yu, ko'ynagini yirtmabdi-da. Sizlarni nafsilar o'zingizlarga bir ishni chiroyli qilib ko'rsatdi. Endi meni ishim chiroyli sabr dedi. Mana shu fasobrun jamil, vallohu musta'an ala ma tasifun. Yusuf Yaqub alayhissalomning shu gapi boshiga musibat yetgan odam uchun dars bo'lish kerak. Otasi o'lsa, mashinasini o'g'irlab ketsa, shu xabarni eshitgan lahzada sabr qilsa shunga ajr bor. Bir yil, ikki yil o'tgandan keyin nima qiladi? Ko'nikib qoladi.
musibat bo'lganligi, bolasi yo'qolganligini eshitishi bilan fasobrun jamil. Endi men ishim chiroyli sabr qilish dedi. Tushunalingmi? Xulosa olaylik, bu faqat eshitib mazax qilib qo'ymaylik. Mashinangiz o'g'irlab ketishdi. Laboyni sindirib ketishdi. Ko'rdingiz, nima deysiz? Yaxshi bo'lasin nima deysiz? Shunda sabrun jamil deysa Alloh shunga ajr beradi. Ajr qilgani uchun mana shu musibatni ustidan ko'proq yaxshilik deb beradi. Biz 2 kun 3 kun o'tgandan keyin nima qilamiz? Xolasi xolamasa ko'nikib qolamiz. Iymon mana shu lahzada bilinar ekan. Wa ja'at sayyara farsalu waridahum fa'atla dalwa qala ya bushra hadha gulam wasarruhu bida'atan wallohu alimun bima yasna'un. Endi qissa Yusuf alayhissalomning o'zining oldida qoladi. Ana shu Madiyandan Misrga ketayotgan tijorat karvoni suv olib kelgan odamini quduqqa jo'natishdi. Idishini tushirganda tortdi, suv ilashdi, Yusuf alayhissalom osilib olgan edi. Og'ir tortib chiqardi. Chiqqanda ya bushro dedi. Ya bushro degani inson xursand bo'lib ketganda chiqib ketadi og'zidan. O'sha o'z so'z bizning tilimizda. Ya'ni xursand bo'lib ketganligidan katta narsaga erishganligini belgisi. Hali chekiga mashina chiqmasa nima deymiz? O'shaqa deyishdi. Bu bola ehtimol qochoq quldir, yo bir ota-onasi yo'qotib qo'ygandir, deyishdi-da, ana shu matolarni ichiga bekitib qo'ydi. Chunki quldi savdosi nohatta bir yaxshi, rojih bo'lgan savdo edi. Misrga oborishdi, va sharohu bi samanin bahsi darohima ma'dudatin va kanu fihi min az-zahidin. Misrga oborishdi va shoshilganlaricha arzimagan pulga sotishdi. Sharo sotdi, ishtaro sotib oldi. Ya'ni Abdulloh ibn Abbos aytgan ekanki, 20 dirhamga sotdi degan ekan. Va kanu minaz fihi minaz zahidin. O'zi muhtoj emas edi pulga ular deyapti. Insonni to'ymasligi ishora bu yerda. Ana shu paytda inson Yusuf alayhissalomning yoshi 12 deydi. Yusuf alayhissalomni Misrni vaziri, iqtisod vaziri sotib oladi. Aziz deyiladi mana. Aziz degan kalima u paytda ana shu podshohning vazirlariga beriladigan, xususan iqtisod vaziriga beriladigan nisbat bo'ladi. Wa qala allazi ishtarahu min Misra li imratihi akrimi maswa asa an yanfa'ana aw nattakhidahu walada. Yusufni sotib olgan kishi Misrlik. Ayoliga aytdiki, bunga yaxshi muomala qiling. Ajal emas bizga foydasi deb qolsa yoki farzand qilib olsak. Bu vazir bepushtdi, yaramasida ayollarga. O'shuning uchun farzand qilib olamiz degan umidga ham qo'yib qo'ydi. Alloh taoloning Yusuf alayhisalomga ne'matlari mana shu musibat ichida ham bo'ldi. Suvga tushganda toshda o'tirib qolishi, qul bo'lib sotilgandan keyin ham xuddi vazirning uyida o'g'lidek katta bo'lishligi. Alloh taolo minnat qiladi bularda, qomalib qolgandan keyin. Yusuf alayhissalom vazirning uyida xuddi uni o'g'lidek katta bo'ldi. Qul bo'lishiga qaramasdan o'g'lida qayashadi. Vazirning uyidagi qasrning idorasini Yusuf alayhissalom qo'liga oldi. Hunarli ham bo'ldi, ilmli ham bo'ldi biz aytmoqchi. Lekin qul edi. Qullarga qanaqa muomala qilinadi? Va kazalika makkanna li Yusuf fil ardi va yuallimahu min ta'wil al ahadith wallohu ghalibun ala amrihi walakin aktharun nasi la ya'lamun. Shunday qilib biz Yusufni yer yuzida makkannahu zo'r joylashtirib qo'ydik. Va biz unga tushlar ta'limi, ta'vilini ilmini berdik. Alloh taolo o'zining ichida g'olibdir, lekin insonlarning ko'pchiligi buni bilmaydi. Mana havo issiqligiga mana yarim soatdan o'tib qoldi, sal qimillab olsak qon aylanadi akalar. Sallallohu alayhi rasulillah. Allohumma solli ala sayyidina Muhammad. وَلَمَّا بَلَغَ أَشُدَّهُ آتَيْنَاهُ حُكْمًا وَعِلْمًا وَكَذَلِكَ نَجْزِي الْمُحْسِنِينَ U balog'at yoshiga yetgandan keyin biz unga hikmatni va ilmni ato etdik. Muhsin bo'lgan bandalarimizni mana shunday mukofotlaymiz. Bu qissa oshcha yaxshida o'shuncha uyqusirashliklar xolamayaptilar. Bu birorta bir jumlasini, birorta bir so'zini o'tkazib olishlikka xato bo'ladi. Yusuf alayhissalom shirkdan, inhirofdan, zalolatdan, osilikdan, uzoqlikdan, poklikda yashadi. Poklikda ulug'i edi.
Alloh taolo Yusuf alayhissalomga ilm, hikmatni ato etdi. O'zini zamonasidagi kishilar ichida eng olimi, eng bilimdoni bo'ldi. Alloh taolo Yusuf alayhissalomni ana shu zino fitnasi bugunga qadar qanaqa sifatlar bilan sifatladi? Eshitib turaylik. G'ulamun alim, bilimdon yigit. G'ulamun halim, halim yigit. Ataynahu hukman va ilma. Ilm va hikmatni ato etdik. Minal muhsinin, yaxshilardan edi. Shunaqa sifatlarga ega bo'lgan yigit zinoga rag'bat qilishligi mumkinligi aqli bor odamga to'g'ri kelmasligi kerak. Ya'ni Yusuf alayhissalom o'zi ham xoladi, unga qarab qo'lini cho'zib tashab qoluvdi, ina mo'jizani ko'rib qaytib yubordi degan ba'zi noto'g'ri rivoyatlar ham yo'lmas ekan kitoblarda. Lekin payg'ambarlarning shonida gapirayotganimizda tilimizga ehtiyot bo'lishimiz kerak. Kim edi endi u ham bitta odamita deyotganda tilimizni tishlaylik. Chunki bu minglagan, millionlarga ehtimol hisobsiz bo'lgan bandalarni Alloh taolo tanlab olgan bandalari. Ular haqida gapirgani ehtiyot bo'laylik. Al ulama varasatul anbiya degan Rasululloh. Olimlar haqida gapirgani ham tilimizga ehtiyot qilaylik. Ko'p eshitib qolamiz shu narsani. U palonchi palonchi. Olimlar payg'ambarlarning merosxo'rlari deyapti. Ana shu merosxo'rlari bo'lgan olimlar haqida gapirganda ham ozgina hurmat saqlaylik birodarlar. وراودت خلتي هو في بيتها عن نفسه يوسف عليه السلام 17 ga kirganda necha yil o'tdi 5 yil o'tdi Alloh taolo husniga husn chiroyiga chiroy qo'shdi Yusuf alayhis solomda go'zal bo'lgani haqida juda ko'p eshitganmiz lekin bu go'zalligini biz tasavvurimizga sig'dira olmaymiz mana payg'ambarimizdan bir hadislar keladi olimlarning ta'rifi keladi mana shu hadisga eshitib turib aql bovur qilmaydi Rivoyatlarda shuna kelarkanki, Yusuf alayhissalom 17 ga kirganda bir devorning yonidan yursa, yorug'i, jamolini, nuri devorda akslanardi deyiladi. Shu darajada chiroyli bo'lgan. Lekin nima bo'lganda ham Yusuf alayhissalomda chiroyi hech kimga berilgan emas. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam Mirojga ko'targanlarida Yusuf alayhissalom bilan uchrashgan ana shu osmonda. Va aytgan Rasululloh laqod utiya shatrol jamal shatrol jamal berilgan ekan u kishiga dedi. Nima endi shatrol jamal? Mana shu shatrol jamalda mufassillar shuni tarbiyalar ekanki, Alloh taolo go'zallikni chiroyli yaratib, ikkiga bo'ldi degan ekan. Yarmini mahluqotlarga tarqatdi. Odamlar, hayvonlar, qushlar, baliqlar, tabiat. Yarmini Necha milliard milliardga bo'lib tashlanganda qanaqa chiroyli odamlar bor. Qanaqa chiroyli bir hayvonlar, chiroyli bir tabiat manzaralari bor. O'sha chiroyni ko'rganda shahardan tashqariga chiqmayapmizmi sayr qilib? Endi butun mahluqotlarga, qiyomatgacha yashaydigan odamlarga sochib qo'yilgan chiroyni teng yamini o'z olgan Yusuf qanchalik chiroyli bo'ladi? Subhanalloh. Endi u chiroyni yaratgan Alloh o'zi qanaqa chiroyli ekan? Va fi zalika falyatanafasul mutanafisun. Mana shu narsada musobaqa o'ynaylar, musobaqa qilsinglar deb Alloh taolo. Nimada? Allohni diydorini ko'rishlikka bo'lgan musobaqada biringlar ikkinchilardan o'zinglar deyapti. Biz nima qilyapmiz? Biz har qanday narsada musobaqa o'ynaymiz. Kiyimda, pulda, bilamiz endi. Lekin mana shu narsada nima qilmaymiz? Musobaqa qilmaymiz. Bitta nuqta. Shu nuqtadan bu yoqqa qarab yursa inson zo'r yashaydi. Buyoqqa qarab yursa, qiyin yashaydi. O'zidan holi xarobroq bo'lgan odamlarga qarasa, zo'r yashaydi. O'zidan holi tijorat, dunyo matosi ko'proq bo'lgan odamga qarab yashasa, hayoti mashaqqatdan iborat bo'laveradi. Shunday emasmi? Musobaqa o'ynaydi odamlar. Alloh taolo mana shu narsada musobaqa o'ynaylar deyapti. Palonchi mana qildi, men buni qilmadim. Palonchi borasi mana qilib yetdi, sen qilib bermading. A palonchini borasi mancha Qur'on yodlabdi. Palonchini borasi mancha bir hadis yodlabdi. Nimaga sen yodlamaysan demaymiz. Chunki farzandlarga qo'yayotgan o'lchovimiz ham qanaqa? Mo'l dedi, ot bollanchida dedi, yaroqli bola chiqdi dedi. Nimasi uchun yaroqligi? Toparman bo'ldi-da. Onasi endi sal qaroroq bo'ldi, chunki u toparman emas. Bizda toparman bola yaxshi. Hali o'lganda ko'ramiz, qaysi bolamizdan ko'proq ajr bo'lar ekamiz. Vazirning ayoli Yusuf alayhissalomdan mana bu go'zalligini oldi tura olmadi. Qiyin bo'lgan ayolga.
Chunki bunaqa chiroyga ega bo'lgan yigitni uyida qul bo'lib turishligi kofir bo'lganlar uchun umuman musibat edi. Chidamadi oldida. Va eshiklarni berkitdi, eriga tayyorgarlik ko'rganda yasam tusandi qildi, eng chiroyli qimmatbaho kiyimlarni kiydi, vazirning xotini u. Va Yusuf alayhissalomdan ravodatxu, yumshoqlik, ulfatlikni talab qildi. Unga yaxshi muomalada erkalashligini xohladi. Qo'lidan kelgan hamma maqsad yetkazadigan vositalarni qildi. Va g'allaqatil abrob va qolat haytalak. Eshiklarni berkitdi va yonimga keldi. Yusuf alayhissalom ana shu so'zni eshitishligi bilan shu vaqtda o'zi zudlik bilan qola ma'adalloh. Innahu robbi ahsana maswaya innahu la yuflihu zolimun. Alloh saqlasin. Axir ana xo'jayinim menga muomalani zo'r qilgan bo'lsa, o'zini o'g'lidek katta qilgan bo'lsa, qanday qilib uni ayoli bilan zino qilaman? Zolimlar hech qachon najot yetmaydi dedi. Ya'ni ko'rinib emasdi Yusuf alayhissalom. Kofir bo'lsa ham xo'jayinini qilgan yaxshi muomalasini nima qilyapti? Bilyapti. Fahsh, zino, zulm insonda albatta halokatga olib boradi. Fahsh ko'paygan joyda, zino ko'paygan joyda o'lim ko'payadi degan rivoyatlar bor. Fahsh, zino faqrlik keltiradi degan joylari bor. Ehtiyot bo'lish kerak musulmon odam bu narsada. Ya'ni Alloh taolo Yusuf alayhissalomga bergan shuncha fazildan u kishi bu ishga avvaldan qarshi bo'ldi. Xo'jayinini yaxshiligini unutmagan edi. Qanday qilib bu narsalar xabardor bo'lgan kishi fahshga qo'l ursin. Valaqod hammat bihi va hamma biha. Mana lug'atdan xabari bo'lgan odamlar ikkala kalima bir xilga o'xshaydi. Hammat bihi unga tashlandi, unga qo'lini uzatdi. Va bu muannas jinsida kelayotgan bo'lsa, hamma biha. Ham kalimasi bir arab tilida shunday bir nozik tilki, bitta so'z bir joyda oq ma'nosini bersa, yana bir joyda qora ma'nosini berishi mumkin. U qaysi kalimalarda o'rnida kelishligiga bog'liq. Arab tilining murakkabligi ham shunda. Bitta kalima kelyapti, u ham hamma deyapti, bu ham hamma deyapti. Ham kalimasi qasd qilishlik, niyat qilishlik ma'nosi bor ekan. Va yana bitta hamni ma'nosi tezda fikr yuritishlik degan ma'nosi. Demak, vazirning xotini qasd qilib qo'lini uzatdi. Yusuf alayhissalom bu narsani fahshlar haqida fikr yurgizdi. Tezligi bilan fikr yurgizdi. Mana shu yerda aytsakki, ko'chada ketayotgandim. Ko'chada ketayotgandim. Sig'alanib ketdim. Agar Ahmad ushlab qolmaganda nima olardim? Yiqilib tushardim. Demak, nima bo'pti? Yiqilmabmanmi? Laqad hamma bihi va hamma biha laula arra burhan rabbihi. Agar Robbisining hujjatini ko'rmaganda deyapti. Ehtimol qasd qilishi mumkin edi. Demak, qasd qilgani yo'q. Tushuntiradimi misol bilan? Toylib ketdim, shunday yiqilib ketyaptim, Ahmad ushlab qoldi meni. Demak, men nima qilmayman? Agar Ahmad ushlab qolmaganda yiqilib tushardimmi? Agar Allohning mo'jizasini devorda ko'rmaganida ehtimol qasd qilishi mumkin edi deyapti bu yerda. Demak, qasd qilgan emas. Ba'zi mufassirlar Yusuf va ana shu ayol bilan yotishga harakat qildi, keyin Allohning mo'jizasini ko'rgandan keyin bundan qaytdi degan so'zlar bor, bu to'g'ri emas. Ro'zador odam kunduz sig'ida ko'chada oqayotgan suvni ko'rib turib, shundan ichsam degan xayol o'tadi kallasidan, shunday emasmi? Lekin ichmaydi. Ro'zador bo'lganligi uchun. Lekin xayolidan o'tadi. Yusuf alayhissalomning xayolidan o'tishlikka fursat bo'lmadi. Tashlangan paytda Alloh taolo shunday mo'jizani ko'rsatib qo'ydi, orqaga qochishlikdan boshqa narsani topmadi. Alloh taolo bandasini saqlasa, shuna qilar ekan. Qisanmi, qilmasanmi degan fursat ham bo'lmadi. Alloh shart mo'jizani ko'rsatdi, xayolga kelib ham ulgurmadi bu narsa. Yana qaytaramiz, Alloh saqlaydi bizni. Biz Alloh tomonga qarab bitta qadamni bosamiz, Alloh ikki qadam bizga qarab bosadi. Allohga to'ngib, Alloh insof bersa namoz o'qiyman deyotgan odam jin insof qilsa. Suvga bir qadam bossangiz, yana bir qadam yaqinlashasiz. Turib olsangiz, turaveradi suv ham. Shuning uchun insondan birinchi qadam bo'ladi, Alloh taolo bandani hidoyat qiladi. Mana endi
Hozirgi kelgan betimiz o'sha keyingi suhbatga tayyorlab qo'yilgan. Buni boshlasak, yana kirishib ketishimizga to'g'ri keladi. Vaqtimiz poyoniga yetib qolgan bo'ldi. Inshaalloh, keyingi suhbatda Yusuf alayhissalomni ana shu devorda ko'rgan burxoni hujjati nima edi? Ana shu joydan to'xtatamiz va ana shu joydan keyingi suhbat inshaalloh davom etkizgan bo'lamiz. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.